Assalomu alaykum barcha-barchaga. Hurmatli xaridorlar, hozir sizlarga arzon narxlarda sifatli bo'lgan fabrika narxida sotilayotgan detskiy kiyimlarni obzorini ko'rsatib o'taman. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu tomonimiz 89 ming so'mdan, bu tomonimiz bo'lsa 59 ming so'mdan. Dastavka 12 ta bo'layotgan bor, 90lik 133 89 98 raqami bo'ladi. Trendkids Tashkent deb yozsalar chiqadi. Instagram, Telegram sahifamiz. Manzil Sergeli Golden Life Targ'ov Center'ı 3. etajda joylashgan Trend Kids do'koni. 90lik 133 89 98 raqamiga yozib tastavka qildirtirsanglar bo'ladi. Do'konimiz dam olish kunlarisiz, ertalabki 10 dan kechki payt 10 gacha ishlanadi. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'linglar. Va do'konimizdagi tovarlarga 10% lik aksiya ham ketyapti. Kelib, ulgurib olinglar. Xo'p, do'konimizga kelishingizlarga bir nechta sabablar keltirib o'taman. Birinchidan, lokatsiya qulay, 3-chi metro bekatini shundoqqina yonida Sergeli Golden Life Targ'ov Center. Kelasizlar, do'kon hududi katta, assortimentlar juda ko'p. Hammasi hamyonbop narxlarda. Do'konimizda ishlab chiqarish narsa deyarli yo'q. Turkiyaniki, Xitoydagi sifatli bo'lgan tovarlari hamyonbop narxlarda. Kelasizlar, assortimentda muammo yo'q. Mana misol uchun o'zimiz ham o'g'limizning ustiga kiyimlarni hammasini oyoq kiyimigacha shetdan olganmiz. Qalay o'g'lim kiyimingiz? Kiyim qalay? Siznikimi? Qayerdan olganmiz bu kiyimni? Aya olib berganmi? Qayerdan olib bergan? Shetdan olib bergan aya. Mana, mana shu o'g'lim kiyib olganlardan qayerda turibdi kino? O'g'limning ustidagidan qayerda turibdi hozir? Qaysi qatorda? Ko'rsanglar bo'ladi. Bular nechi puldan yangi? 99 ming so'm. Demak, mana shu degi любой narsa 99 mingmi? Aha, demak, tepadagi narsalarimiz 99 mingdan. Ko'rsanglar bo'ladi. Qolganlari 99 mingdan emas ekan. Pastki qator ham 99 ming ekan. Demak, qaranglar, pastki qator hammasi 99 mingdan, tepa 3-chi qator ham 99 mingdan, o'rta qator nechi puldan yangi? 120, 125, 140 ming so'mdan ekan. Ko'rsanglar bo'ladi. Necha yoshdan necha yoshgacha yangi? 6 oylikdan 4 yoshgacha. 6 oylikdan boshlab 4 yoshgacha bo'lgan kiyimlar bor ekan. Xo'p, bu tomondan bitta ko'rsatib o'taman. O'zingizlar ko'rib bitta baho beringlar. Videoga albatta like bosib, kanalimizga podpiska qilishingizdan chiqmasin. 90lik 133 89. Abdullajonning nomerini telefoningizga yozib ko'rsating, videoda ko'rsatganim. Ko'rsanglar bo'ladi. Hammasi hamyonbop narxlarda. O'g'il bola farzandingizlarga ham, qiz bola farzandingizlarga ham premium klassdagi oliy toifadagi kiyimlarda arzon narxlarda topsanglar bo'ladi. Do'kon hududi katta, assortiment juda ko'p. Kelasizlar, maza qilib xaridlaringizni amalga oshirasizlar. Dam olish kunlarisiz ishlaymiz. Xo'p, Targ'ov Center'ga ketinglar, ovqatlanish joyi umumiy, ya'ni oilaviy kelib ovqatlansanglar bo'ladi. Xo'p, kartinka joylashgan, brendli do'konlar joylashgan, kelatlar, oilaviy xaridlarni amalga oshirib ketadilar. Xo'p. Demak, kimga detskiy kiyim kerak bo'lsa, 90lik mana 133 89 98 raqamiga yozaverasizlar. Kimga detskiy kiyimlar fabrika narxida kerak bo'lsa, kimdir lokatsiyani tushunmasa ham, manzilni tushunmasa ham bemalol telefon qilib so'rayverasizlar. Videoga albatta like bosib, kanalimizga podpiska qilinglar. Biz sizlarga chin ko'ngildan tavsiya qilamiz Trend Kids do'koni.